o'yinni yomon boshladik. O'sha menimcha bir 10 minut juda ham yomon boshladik. Sizga gol o'tkazdik. Men o'ylaymanki, o'sha goldan keyin Navbahor rejasi bo'yicha ketdi, yaxshi himoyalandi. Ikkinchi bo'limda ancha tashabbusga ega bo'ldik. Tezlikda ham, hujumda ham faolroq bo'ldik, lekin albatta oxirgi gol uradigan, golli vaziyat yaratadigan deyarli momentlar bizda bo'lmadi. Bunga sabab Navbahor jamoasi yaxshi himoyalandi. Legioner o'yinchilariga o'yin boshidan nima deb tushundingiz? Bu hali ular mashg'ulot yuklamalar olyapti. Hali bizni jamoamizni to'liq o'rgani bo'lgan yo'q. Jismoniy tarafdan ham hali tayyorman. O'sha uchun bugun zaxiradan o'yinga qo'shdim. Mana savol bor edi, Ruzuqlik Paxtakor bilan yil boshida 3 ta markaziy himoyachi bilan bitta liniyada o'ynadingizda. Bugun Navbahor bilan 4 ta himoyachi bilan o'ynadingiz. Sizning nazringizda hozirgi Navbahor shu mavsum boshidagi Paxtakordan kuchliroqmi? Nega tavakkal qilib ko'rmadingiz? Jamoa bir himoyada o'ynabdi-yu. Yo'q, biz ikkita sxemada ham o'ynaymiz. Avvalo 3 ta markaziy himoyachi bilan o'ynaganimizga birinchi sabablaridan o'sha Sherzod Nasrullayevni jamoamizda tarkibida yo'qligi. O'sha uchun biz 3 ta markaziy bilan jamoamizni o'yinchilardan kelib chiqqan holda o'yinlarni olib borardik. O'zi asosiy bizani sxemamiz 4-3-3. O'sha uchun bugungi o'yinga 4-3 sxemasini tanladik. Lekin o'sha o'yinni qutqarib qolish uchun ba'zi 4-3-3 ga o'tdingiz 20-25 daqiqa qolganda. Bu ba'zi o'sha hujumkorroq bo'lgani uchun balki o'yin avvalida shunaqa taktika tanlaganingizda Navbahor bu qadar keskin hujum qila olmagan bo'larmidi oldinga o'tib? Yo'q, menimcha o'ylamayman. Endi oxirida biz tavakkal qildik, o'sha sxemamizni ham o'yinchilarni ham o'zgarishda. Lekin vaziyatlar yaratishdan oqsadik, buni o'zlaring ham amalda ko'rdinglar. Lekin yigitlarni men bugungi o'yin uchun minnatdorchilik bildiraman, ular oxirigacha kurashdi. O'sha hech bo'lmasa durang natija uchun kurashdi. Bu uchun yigitlarga alohida rahmat aytamiz, lekin kamchiliklar bo'ldi. Bular birgalikda albatta futbolchilar bilan muhokama qilamiz. Oxirgi vaqtda Nasr jamoasi o'yinchilari bitta o'yin oldida qachon bunchalik ko'p praktika qilishganini so'ramoqchiman. Nima bilan bog'liq? Bu albatta hayajon bilan bog'liq. O'sha hayajon borligi ham balki yigitlarni ko'proq o'sha o'yinga bo'lgan ruhiy tarafdan tayyorgarligi oshib ketgandir. O'sha uchun juda ham o'sha asabiy o'yinni biz boshladik. Ba'zi bir o'yinchilarimizga o'yinning oxirigacha bu narsa ta'sir qilib turdi. Albatta qayerdadir o'sha jamoamizni bunaqa o'yinlarga tajribasi sal ruhiy tarafdan yetmagandir. Navbahor bu o'z oldiga oliy maqsadda qo'ygan. Bugungi raqib o'yinga kelib chiqib nima deb o'ylaysiz? Navbahor o'sha sovrinli o'yinlarni liga chempionlik qo'lga kirita oladimi yoki yo'llanmasin? Bu liga chempionlik o'rinlarga bu albatta 2 ta o'rin beradi. Kubok o'yinlari bor. Lekin bir narsani aniq aytaman, o'sha chempionlik uchun ham o'rinlar uchun ham oxirgacha kurash bo'ladi. Chunki bu yilgi o'sha jamoalarni, ko'p jamoalarni saviyasi bir xil darajada bo'lgan. O'sha uchun men o'ylaymanki, kurash oxirgacha davom etadi. Navbahorcha o'sha kurashdi. Albatta Navbahor ham bular qatorida bor. O'sha uchun faqat bitta jamoani ko'rsatmayman, ko'p jamoalar o'sha yuqori o'rin uchun kurashadi. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar. Xo'p, rahmat.